Roblox, lekin bugungi videoda men Amirchi bilan birgalikda yangi challenge'imiz bo'ldi. Короче, video boshlamasa videoga like bosganimiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Har nimaga bolalar 5 ta random eng omadli bo'lsa videoga qo'shaman. Videoga like bos, hamma kanalga obuna bo'lib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Ye! Ah, ko'z sochini o'zgartirib. Ha, bola yarashdimi yo'qmi? O'zi baho berlar kommentariyaga 1 dan 10gacha baho beramiz. Amirchi yangi sochi yarashdimi yo'qmi? Juda yozda shapkalar yechib qo'ydi, ba, 8 uncha. Bo'ldi, короче, bola o'yin boshlaymiz. Bo'ldi, mana banan bor menda. Mana shu bananni olamiz va mana bu yerda brainrotlarimizga yedirishimiz kerak. Brainrotlarimizni ovqatlantirib turib, eng kuchli brainrotlarni ochamiz. Bu yerda qilib keyin brainrotni urishimiz kerak. 3 marta brainrot uradigan bo'lsam, menga pul berar ekan. Voy, блядь. 106 tanga berdi ha. Brainrotni urish kerak ekan, короче. Shapaloqni yomon qilib urish kerak. И keyin mana bu yerda yangi apparatlardan, tap apparatlardan ochsa bo'lar ekan. Yo'q, kuchaytiradigan ekan bu. Kuchaytirib turib bosar ekanmiz, keyin bizani mana bunaqa mevalarni yoki sabzavotlarni, ovqatlarni ko'paytirib, o'shanga berib ko'proq pul ishlasak bo'lar ekan. Demak, короче, hozir bizga yana 100 ta HP qilib yuboramiz, 100 ta HP. Mana bu yerda keyin uradigan apparatlar ham bor ekan. Hozir biz mana bunaqa bittalik 0,4 sekunddan bosib urar ekan. Bundan ham kuchlirog'ini olishimiz mumkin, uning uchun faqat pullarimiz ko'proq bo'lishi kerak. Mana bundoq bananchani qo'yamiz. U yana 10 ta XP bo'lsa, mana leveli ko'tariladi. Так, olamiz. Yaxshi, mana shu pomidor yetadi. Ma, voy, толпа Дифира bo'ldi. Uraychi buni. Buni urish 3 marta ursak bo'ldi ekan. Да, yana uramiz. Oy, 200 dollar pul berdi menga yo'q joydan. Yaxshi, yana uramiz. 400 dollar, 600 dollar, 1000 dollar qilib yuboramiz hozir, bolalar. Yaxshi. Mana bu yerda yana narsa ochildi. Voy, bitta o'zi avtomatik ishlab turadigan qilsa bo'lar ekan. Voy, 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 18 HP dan berar ekan. Sen уже ochib bo'lding bundan. Voy, ko'z, шустрый san, sen вообще шустрый. Faqat Amirchi ikkalamiz o'ynayapmiz, bolalar. Serverga faqat obunachilarimiz kira oladi. O'zimiz yangi server ochib qo'yganmiz, bolalar. Yaqinda, bolalar, uy, shuncha pul berdi menga. 1,5 mingta. Uy, maosh 35 mingta ekan. Nima? Ha, to'xtatib tur. Bundan keyin bola server ochib o'ynaymiz, faqat obunachilar kira oladi. Bizlar publishni, ya'ni hamma kira oladigan serverga kirmaymiz, faqat obunachilar bilan o'zlarimiz kiradigan serverga kiramiz. Oppa, 2K pulimiz bor. Yana uramiz, yana sindiramiz. Demak, mana undan kuchaytirsammikin yoki yo'q, kuchaytiraman mayli. Nima? Mana ikkita apelsinni ham tiqamiz. Uy, свинья бомбардира bo'ldi. Yaxshi. Свинья бомбардира ni uramiz endi. Qani, qancha pul beradi bizga? Kamroq pul beryapti-ku bu. Ko'proq pul bermasmikan? Да, yana uramiz. 5 ga qilgandan keyin bizga yangi 6-larda yana boshqa bir rot chiqar ekan. Keyin o'sha bir rotni uramiz avval. Hozir 3 ga pulimiz bor. Yaxshi. Yana ozgincha. Давай. Mana olsak bo'lmasin, yangisini qayerdan olamiz? Yangisi bormikan o'zi? Indeksda nimalar bor? Indeksda hali bir chiqmagan. Mana uni kuchaytiramiz. Golden Chance olamiz. Voy, 1,5 kam mana u. Mana u ham. Yaxshi. Mana uni tiqamiz bunga. Buni ham tiqamiz. Voy, Pipi Kiwi bo'ldi o'zi maniki. Mana o'sha Pipi Kiwi. Давай, bola, uramiz. Pipi Kiwimiz bor. Qancha pul beradi endi bizga? 32 ga pul yig'sak, 35 ga anini ochardik. Sprinkler degan u qanaqa ekan endi u zavod menimcha. U ham u tezroq yig'sa kerak manimcha anaqa ovqatlarni. Voy, yaxshi, 3,5 ga 4 ga pulimiz bor. Easy 4 ga yig'ib oldik. Hozir mana uni maksimum kuchaytirishimiz kerak. Anuni avtomatik ishlab turadigan zavodimizni kuchaytirishimiz kerak. Oppa, pullar yig'dik. Qancha pulimiz? 7 ga pulim bor mani. 7 ga endi nima kuchaytiraman? Mana 1,5 multiplayer, keyin mana ozgincha kuchaytiramiz. Yaxshi. Mana yig'ilyapti. Уже ikkalasi 4 ga yig'ildi. Mana bu yerda ochishimiz uchun esa bizga yana 10 ga kerak. 10 ga yig'ilgandan keyin biz keyingi bir rotni ochamiz. Давай, PPQ ni savalaymiz. Ey, boshi tiqilib qolganmi mana bu yerga? Qaranglar. Uy, kimni boshi bu? Ko'tadan yana bitta PPQ chiqdimi? Qaranglar. Bosh qaranglar, qaranglar. Ye, nima chiqmayapti? Voy! Oy, oy, oy! Qancha pul berdi bu? Дохуя pul berar ekan bolalar. Urish kerak ekan yaxshilab. Давай. Qancha ko'p ursa, shuncha ko'p pul chiqar ekan bundan. Yomon chiqdi. Fuy, bular 11 ka pulimiz bor. 11 ka pulimiz bor. Hamma pulni yig'amiz. 12 ga 35 ga yana ochmoqchiman. 35 ga yana ochaman. Yoki kuchaytiraymi, bolalar? Bodring paydo bo'ldi ana yerda. Bodring. Cucumber. Bodring, mana limonni olamiz. Tiqamiz keyin mana unga. Yaxshi, Fluri Flura uramiz endi. Manimcha Fluri Flura ko'proq pul beradi bizga. Давай, 16 ga pulimiz bor. 35 yaqinlab hozir ana ochamiz. Ana qancha puli bor? 2 ga puli bor. Sen kuchaytiryapsan, a? Kuchaytirmasdan yig', a 35 ga olsang, undan ham zo'r narsalar beradi bolalar. Obunachilar o'zi yaxshi biladi-yu, bolalar. Давай. Keyin bolalar videoga like bosib, har doim obuna bo'lsanglar, kommentariyaga niklar yozib qoldirsanglar, men друзья qo'shaman bolalar. Eng omadli obunachilarni faqat. Eng omadli obunachilarni друзья qo'shaman. 30 ga pulim bor, 30 ga. Hop, 35 ga qilaman. Yangi oshaman hozir Nargiz onamni. Oy, почти, почти, yana bitta. Yana bitta. Oy, 35 ga zo'r, men ochaman. Yaxshi, 400 ta HP dan beryapti bitta. To'rtta o'zi ham. Buncha zo'r, bolalar, вообще tez kuchayamiz endi, bolalar. Ikkita limonni olamiz, ikkita limonni bunga tiqamiz, yaxshi. Yana ozgincha, 20 ga kerak xolos, 22 ga kerak ekan. 22 ga yig'sak, fluradan keyin yana bitta дохуя pul beradi buni qarang. Voy, блядь, 15 ga berib yubordi bittada. Пиздец zo'r. Hammasini yig'amiz yana. Keyin anavini kuchaytirishimiz kerak. 25 ga ekan uni kuchaytirish ham. Дохуя pul. O'shani kuchaytiramiz, bolalar. Yoki mana kuchaytirsammikan? Oy oy oy, yana дохуя pul berdi. Yaxshi, 36 ga pulimiz bor. 400 ga maoshsa bo'lar ekan. 400 ga anavi bo'lar ekan. Biza mana uni kuchaytiramiz. 25 ga 1.5 x multiplayer, golden chance, buni bilan olamiz. Demak, yaxshi. Ikkalasi ham zo'r ketyapti. Bu ikkalasi yig'aversin. Oppa, u yerda zo'r narsalar paydo bo'ldi, qaranglar. Bodringlar 12 ga 18 kaladan. Hammasi olamiz bodringlarni. Да, bodringlarni yediramiz bunga. Ma, keyingi bir minutga o'tamiz. Oy, trippi troppi. Trippi troppi uramiz endi. Mana slapper chiqmasmikan yoki reverse qilish kerakmikan? Reverse bormi bunda? Reverse chiqarmikan bunda? Manimcha, reverse yo'q, lekin reverse deb yozib qo'ygan. Zonani. Zonani mana 600 ming dollarga ko'paytirgandan keyin beradi. Давай, biz soqqalar yig'amiz. Ha, да. Buni zo'r. Nima? Birdan ishlab tashlagan. Да, вообще ko'p ishlaydi. Men ochganim qachon edi uni ochganim. Hozir mana ham 8, 9 yilga o'tib, trippi troppi ham keyingi bir minutga o'taman mana hozir. Давай, zo'r. 40, 50, 60 ga pulimiz bor. 60 ga mana kuchaytiramiz. Yaxshi, 660 tadan beryapti. Men o'ylayman, kuchaytirsa, demak, bizga hozir qancha kerak? Yana 100 mingta anavi kerak. 100 mingta HP kerak. 100 mingta HP ni ham easy yig'ib qo'yamiz hozir. Давай. Pullarni yig'aylik-da. Keyin mana ham kuchaytirishimiz kerak. Ana yonimizdagi mana bittalikda kuchaytiramiz, bolalar. U ham zo'r beryapti. 200 tadan yig'yapti sekundiga 200 HP dan. Да. Ko'proq pul ishlashimiz kerak ish qilib. Qancha ko'p trippi trop bersa, shunchalik ko'p pul beradi bizga. Hozir qara, дохуя pul beradi, buni qara. Uy, бля, shuncha urdim. Yaxshi. Bor. 30 ga pulimiz bor. Ana nechikada? 87 kada 2x multiplayer qilib berar ekan. 2x qilib berar ekan. 20 qarang. Бля, birdan aytdim. Voy, бля, bitta yetmay qoldi. Давай, 87 ga kerak bizga, 87 ga. O'sha 87 ga, 87 gani olmaguncha uraveramiz. Shapat, yomon shapat, ko'tiga ur, ko'tiga tez bo'ladi. Ko'tini shapatla, ko'tini. Mazangga trippi troppi. Uy, oltini chiqdi menda. Zo'r Oy. ekan, qimmat. Oltini chiqdi menda. 70 ga bo'ldi pulim. Давай, 87 ga qilishimiz kerak, 87 ga. Nima chiqdi trippi? Ha, oltin. Ye? Diamondmisaniki? Дохуя pul beradi hozir, diamond. U 50 ga pulim bor. Voy. Man 80 ga pulim bor. Dil Muhammad ham kirdi, bola, Dil Muhammad. 70 ga pulim. 100, 110 ga pulim, 112 ga pulim bor. 100. Uy, блядь, mana oldim. 106 gadan beryapti. Давай, bularni olamiz, de. Har bittasi 50 gadan. Ma sanga, ma sanga, ma sanga. Gangster futtera bo'ldi уже. Men qancha, 40 ga? Uy, блядь, 40 ga yig'ibdi mani. Yaxshi, yig'aversin. Bizaga 709 ga kerak. Ancha ko'paygandan keyin olamiz. Gangster futtera ko'p beradi manimcha. Ko'taraver, ko'taraversang tez uradi. Давай. Ma sanga, ma sanga, ma sanga, ma sanga. Mashinang uraman. Давай, man kuchli zo'r bo'lardi lekin. Bor-ku. Ko'taraversang zo'r beradi deydi. Aldayapman chinni. Qanaqa ko'taraversang zo'r beradi? 82 ga berdimi? Manda 54 ga pulim bor. Давай, bolalar, puldan yig'averamiz. Yaxshi, shuncha pul, bunisi boshqa gap. 80 ga pul yig'dim уже man. Apple to play Neymar. 100 gani olsang. 100 kamiz bor. Nimani? 400 gani. 400 ga olsang bilmadim, ochib ko'rib bilamiz endi. Obunachi kiryapti-da, obunachilar o'ynayversin bemalol bizlar bilan. Qo'shilib o'ynashi mumkin. 110 kamiz bor. Mana uni kuchaytiramiz, bolalar. 204 gadan beryapti. Bunisi вообще boshqa gap. Hozir 10 levelga o'tib olganimizda qanaqa berar ekan, bolalar, ko'ramiz. Давай. Uy, buncha katta, ha? Пиздец kattasi chiqdi. Qancha pul berar ekan? Hozir ko'ramiz. Bolalar, дохуя urish kerak buni ham. Mana shu kattasini o'zi ham mutatsiyaliga chiqsa bor-ku. Пиздец 300 ga? Ye, бля, qayerdan? Ha, 300 ga qayerdan yig'ding? Пиздец ini ochasan sen hozir. 400 ga, 400 ga. Voy, бля, qayerdan shuncha pul yig'ding darrov? Давай, bolalar. Mana olamiz. Mana olamiz, buni ham olamiz. Да, sen yig'ibsanmi haligacha? O, oltinni berdi. Blue. Nima? O'g'il Nima ochding? Hasar chiqdi-ku. Hı. Hasar chiqdi endi. Oy, бля. Amirchikka dahshatlari chiqyapti, o'g'lim. Man Bobrito Bandito bo'lib oldim lekin. Yaxshi. Yaxshi. Pulim bor, og'a, nima beradi? Nima ochadi? Uy, nima och? E, bu anu-ku. Kerak emas u. Kerak emas narsa u. Zo'rku. Man уже 250 ga pulim bor. Ha, Bobrito Bandito bo'lsin, дохуя pul berar ekan bor-ku. Hamma olib buni beradi qish kerak. 2x qilib beradi ana narsangni, x XPingni. 2x qilib bergani zo'rmi, yomonmi, bola? Nima deb o'ylaysiz? Hozir men ham ochaman. 600 ga yoki nariga bez ochsam yaxshimikan yoki? 600 ga yig'ib nariga bez ochsammikan? 600 ga qilib nariga bez ochaman, bolalar. Men oshmayman. 600 ga qilib nariga bez ochaman. Shunda bizga zo'r apparatlar chiqish boshlaydi yana. Oo, 100 ga inadi. Уже 400 ga, urus 400 ga bo'ldi. Duplicate machine olar ekanman. Yo'q, duplicate machine bizga kerak emas. 400 ga jarka ketadi. Undan ko'ra 600 ga nariga звено ni ochamiz, bolalar. Давай, tez 600 ga yig'ishimiz kerak. Qani, shuncha urish kerak. Hozir дохуя pul beradi, дохуя uryapman buni. Uy, pulni qara. 600 ga bo'ldi. 600 ga. Uy, uy, uy. Reverse machine. Yo'q, reverse machine ochmaymiz. Bizga Advanced Garden. A, shu kerak, 1,5 million ekan. Shuni ochdingiz. Uy, bili. Ama 400 ga ochdim, yaxshi. Yo'q, men mana olamiz. Mana uni tiqamiz, keyin mana uni tiqamiz. Yaxshi. Evet, ikkita boding. Yo'q, bular мусор ekanda. Pulni ko'paytirish kerak bo'ladi. Ay, ur, ur Bobritoni. Men qayerdan uryapman? E, adashib boshqa joyga qo'yibman. Mayli, uzr, ko'tida uraman. Senga tezlash 2 3 11 levelga o'tamiz. Bundan keyin qanaqa bilan chiqar ekan, bola, nima deb o'ylaysizlar? Qani, давай 2,5 million HP buni ham ko'tarish. Bundan keyingisi manimcha yana 5 million yoki 10 million bo'lsa kerak. What to create? Bir nima chaqiryapti. Nima qilsa bo'lar ekan? Uy! Slapri. O! Bravo. Heavenly. Menga zo'rdan berdi. Nimaga ochsa bo'lar ekan buni? Qanaqa pulga? O, yangisiga o'tib oldim. Vo! Uni sochqa gap 45 ta, ana ochsalar 45 taga. 45 ta yo'q-da bizaga. Yo'q, 15 ta yo'q ekan. Yaxshi, mana uni ochsa bo'lmaydimi? Buni ochish, ha, bu robot Ya kerak o'zi. bosmatma u. Full bile. Mana bunaqa endi menga qanaqa urar ekan bu 3 tadan hisoblanar ekan. Ham tez urar ekan вообще. Oppa, o! Voy бля, zo'r urar ekan вообще. Oy oy oy. Вообще tez urib tashlayman, bolalar. Oy, pullarni berishini qaranglar, 300 ga bor уже menda. 300, oy oy, pullarni berishini qaranglar. 500 ga bor уже. Demak, mana kuchaytiramiz, bolalar. Mana kuchaytiramiz. Yaxshi. Mana olamiz a. Qani, keyingisiga o'tamiz endi. Bu o'ta banditodan keyingisi. Oy, 10 millionga bu ne kambala bu? Mana qancha? 70 ga yig'ib olibdi, zo'r. Bu kim bu? Obunachimi? Да, Dil Muhammad kelibdi. Давай, bu дохуя pul beradi. Hozir 1,5 million yig'ishimiz kerak. 1,7 million. Buniki ambala buni sindirib bir 100 yig'ar ekanman, o'sha 500 ga yig'ib yubordim. Sen nechinchi leveldasan, Amir? Amir nechinchi levelda ekan? Man 400 ga puli bor ekan buni. Man o'sha 700 ga pulim bor. Voy, kattasi chiqdi вообще. 1 millionim bor. Блядь! 1 million 700 ming yig'sam bo'ldi. 1 million 700 ming yig'ishim kerak. 1,5 million. Почти 1,5 million yig'dim уже. Давай, 1 million 400 ming. 1 million 400 ming, 1 million 500 ming bor. 1 million 500 ming, 1 million 700 ming yig'sam bo'ldi. Yangisini ochaman. Давай, ozgincha qoldi. Voy oy oy, pulimni qara ko'pligini. 2 million почти. Men ochaman. 5 kadan berar ekan mani. Oy oy oy! Buni ko'pligini qara. Пиздец ekan вообще. Men kuchaytiraman. O mam aytdi. Nima? Voy бля, man 100 ga yiqqan. 10 million yig'sak bo'ldi, bolalar. Ya, yangisini ochamiz va brelotni. Nechinchi? Ko'rsat brelotingni. Bobrito Banditomi? Senga qaysi tushdi? Yo'q! Amirchikka 100 uradigan narsa chiqdi. Ustiga bos, ustiga bos, ustiga bos. Ustiga bos, ustiga bos. Ayo, Amirchikniki bo'lmas ekan, bolalar, men kuchliroq ekan. Amirchiknikidan meni uradigan kuchliroq ekan. Oy oy, 1 million 100 ming pulim bor. Давай. O'lib ket yana. Ha? Jirdigan kalar. Gangster Futerada yuribdi hali Amir, bolalar, Gangster Futerada. Men уже 2 million pulim bor. 2 million pulim bor уже. Buniga, unisi boshqa gap. Nima? Ikki urushda, man urushda. Да, menga 2 urushda sindiradi. Давай, shunda hozir buni kuchaytirsammikin yoki boshqasini? Mana unimikan yoki buni kuchaytiramiz, bolalar. Mumkindan beryapti HP. Bunisi boshqa gap. Qachon yig'ib bo'lamiz endi 10 millionni? Mana qancha yig'di? 135 ming, 67 ming. Buni ham kuchaytirib tashlaylik-da. Yaxshi. Давай, urib pulni yig'averamiz yana. Pulni urib kuchaytiraveramiz. Дальше 400 yig'ib, boyagi pulimizni. Давай, o'sha turistga bor. Easy ochib qo'yaman hozir, bolalar. Давай. Ma, buni ham ochdik. Zo'r. Uni ham sekundini o'zgartirsak bo'ladi. 15 minutda qilib berar ekan, 15 minutda. Voy бля. Endi 9 da 10 minutda qilib berar ekan. Dash tushirsak, manimcha sekundda qilib beradi-yu. Hozir dash tushiramiz buni. Puldan yig'ib olib, ozgincha buni tez-tez urib tashlash kerak-da. Ha, urib ozgincha pul yig'ib olamiz hozir, bolalar. Opa, bolalar, 3 million pul yig'ib qo'ydim, 3 million pul yig'dim. Endi bunga kuchaytiramiz дальше. Reverse qilishim shart emas, reverse hozir пиздец bo'lib ketadi. Bo'lmasa reverse qilmasdan mana kuchaytiraman. To'xtanglar, mana shuni kuchaytiraylik-da. Дальше mana shuni kuchaytiraylik. Yaxshi, 7 kadan beradi endi bu ham. 1 million 700 700 ming qilib qo'ygan Brooklyn tiqamiz. Yaxshi, 4,5 million bo'ldi. Почти yarmi. Yarmidan ko'pi yig'ilib bo'ldi. Endi 6 million bo'lsa, 9 million bo'lishi uchun 3 million kerak xolos. 3 million qilishimiz uchun bitta bor ekan 3 millionliklari lekin. 6 million yig'ib tashlabdi mana. Oppa. 3 million 600 mingligini olamiz. Mana undan ham. Bo'ldi, qolganlari darsga qo'shib Uzub Ibrohim ham kirdi o'yinga. Ulug'bek, Dilmuhammad, Love, Uzub Ibrohim, hamma obunachilar bizlar bilan birgalikda o'ynayapti, bolalar. Sizlar ham bizlar bilan birgalikda o'ynashga xohlasangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Dang. Ta ta sahurga o'tdim man, bola. Ta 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 sahur. 34 million kerak buni yig'ish uchun. 34 million. Voy бля. Pulni berishini qarang. Дохуя pul berar ekan. Уже 1 million bo'ldi. 5 million go'sht ko'pmi? Nima qara? Nima 5 million? 3 millionmi? 3 millionmi? Man qancha? Ha, 8 million. Ko'rdim. Bu oddiysi, manda. Yaxshi. Ha, yo'q, uni bilmayman lekin. Давай. Tata sahur, pulni bosish kerak, bor hozir. Pulni bosish kerak maksimum. Tata sahurdan ham nariga o'taman man hozir. Buni o'y бля, qancha pul berdi? 3 million pulim bor. Уже 3 million. Yaxshi. Demak, 3 millionimiz bo'lsa, yana nimani kuchaytirsak bo'ladi biza? Mana bu yerda kuchaytirsammikin? Mana shu yerda maksimum kuchaytirib tashlash kerak-da o'zi. Oppa, yaxshi. Bu ham mingtadan beryapti. Bu ham yaxshi beryapti lekin. А так, давай. 3 million pulni lekin boshqa narsaga sarflagan yaxshiroq deb o'ylayman. Fuy, qancha pul berdi? 500 ga bor уже. Oy oy oy. Oy oy, yana 500 ga bor. 1 million pulimiz bor. Oltinli shuni diamondlardan chiqaversin-da, tata sahurda. Mana shu kattalardan chiqdi, ko'proq pul beradi. Dahshat, 2 million pulim bor уже. Oy oy oy, 2 million. Woo! 5 million. 5 million, 3 million, 3 million, 3 million. Уже 3 million yig'ib yubordim. Hozir ishlatib yubordim. 3 million, уже 3 million yig'ildi. Food berib jigar, food? Food bersa bo'ladimi? Food beraman, mayli, qani qaysidan beray? Mana shundan, mana shuni ikkalasini подарка qilaman. Подарка qilaman mana shu foodlarni. Yes. Mana ham подарка qilamiz, давай. Oppa. Nimaga borib Player in tutorial. Tutorialni o'tish kerak. Tutorialni o'ting, tutorialni o'ting, keyin beraman. Tutorialni o'ting, tutorialni o'ting, keyin beraman. Ibrohim. Tutorial shu o'rganadigan narsa-ku. 15 million yiqqan. 11 million yiqqan mana. Voy бля, пиздец. 4 millionga 2x qilib berar ekan. Boya 4 million yig'amiz hozir. Давай, 4 million qilib tashlaymiz pulni. Qancha bo'ldi? 3,5 million. Mana shunda 4 million bo'ladi hozir, qaranglar. Mana 4 million, уже 4 milliondan ham o'sib ketdi даже. Men 2x qilaman. 20 kadan beryapti endi. 20 kadan beryapti. Dahshat. Hozir mana uni olib turib men bemalol дохуя qilib yuborsam bo'ladi. Qaysi birini olamiz? Olaman. 5 millionligini olaymi yoki? 5 millionligini olaman dagin. И og'ribman уже. Yaxshi, mana ikkalasini подарка ga Ibrohimga mana 1 millionlik bilan 5 millionlik desani qilamiz. Hozir 2x ga tiqamiz. Buni hozir 2x apparatni kuchaytirib olish kerak, bolalar. Bekor olib qo'yibman lekin 6 millionligini sal yig'ilishi kerak edi. Hozir, bolalar, ko'proq pul yig'aychi, anavi qilamiz. 2x apparatni kuchaytirib, o'shanda 2x qilib olamiz. Mana shu tata sahramizni o'tib olsak, undan keyingisiga yana juda ham ko'p HP li narsam bor. Ovqatim bor, o'shani ham qilamiz, bolalar. Mana maksimum kuchaytiramiz. Voy бля, 3,5 minut. 200 qilib beradigan apparat. Aytdim-ku, 200 qilib beradi sani HPingni deb. Давай дальше pul yig'ib, bola, yana kuchaytiraveramiz uni. Hali ko'p pul kerak ekan uni minutini kamaytirish uchun. Бля. Bola, 13 million pul yig'ib, 13 million pulimiz bor hozir. 13 millionga nima qilaman deymi? Men, короче, 2x qilmayman, undan ko'ra uni kuchaytiraman. Mana tiqib kuchaytirib yuboramiz, bolalar. Yaxshi, endi, bolalar, 17 million, 13 millionga biz ham mana kuchaytirishimiz kerak. 1,5x tezroq bo'ladi. Mana ulardan keyin kuchaytiramiz. Yaxshi. Давай, endi biza mana bu yerdagilarni olsak bo'ladi. 2 million, 2 million, 34 millionligi bor. Qaysini olamiz? 2 millionligidan olamiz, hozir kichkinalarini olamiz. 8,5 million, 4 millionligidan olamiz. Demak, easy o'tamiz hozir keyingi brainrotga. Qaysi brainrotdasan sen? Tatadami hali? Hali tatadamisan? Men senga unda. Oy, бля, 130 millionda. Ballerina kapucha o'zi qancha pul berar ekan endi, hozir ko'ramiz. Oy, oy, бля, уже 1 millionim bor. Уже 1 millionim bor. Endi qancha? 2 millionim bor уже. Yaxshi, buncha ko'p pul beradi bu. 3 millionim bor. Bola, iz yig'ib tashlar ekanmiz endi. Buni 130 millionga hozir kuchaytirib yuborsak bor-ku, вообще пиздец bo'ladi hozir. Uy, kattasi chiqdi. Qancha pul berar ekan bolalar, kattasi? 7 million bo'ldi pulimiz. Endi bola, bu yerda yig'ilgan pulga mana kuchaytirishimiz kerak ko'proq. Shunda zo'r ketadi. Qani, mana apparatimiz qancha yig'di? O'shani ko'raylikchi. Mana apparatimiz qancha yig'di? 1,5 million yig'ib tashlabdi, lekin gap yo'q. Ey, Mana kuchaytiramiz, mana kuchaytiramiz. Nima? Manakam. E, ballerina qilib oldingmi уже? Men balerinadan ham keyingisiga o'taman hozir, qarab tur-da. Broklida turibdi-da, manikilar hozir broklida. Analarim, ovqatlarim broklida turibdi. Давай tez, bolalar. Rebirth'dan nima yo'qolar ekan, bolalar? Rebirth yo'qolmasmikan? Rebirth, you will lose all your cash and play progressive when you rebirth. Rebirth qilaymi? Daha ikkimiz bir. To'xta, to'xta, 5 minut qolay. Bo'ldi, давай. 1 2 3. Да. Voy, Ye! Ye, блядь! Fight good! E, mani zonam qayerda? Блядь! Bolalar, men yig'layman, короче, bolalar, bu challenge'da mag'alaba qozondim. Ikkalamiz teng bo'ldik. Sen ham ballerina, men ham ballerina. Bolalar, короче, shu joyda videoni tugatamiz, chunki zonamiz qani bizani rebirth qilmaslik kerak deb senga aytdim, тупой. Bo'ldi, короче, videoga like bosib, kanalga obuna qo'yinglar, keyinda ko'rishguncha, xayr.